Gegeli tumanining Juzumboq ovulida aholi salomatligini mustahkamlash, ularga beriladigan tibbiy maslahat va murojaatlar sifatini oshirish maqsadida Shimoliy G'arbiy harbiy okrug qo'mondonligi tomonidan Nukus harbiy gospitali, shuningdek tuman tibbiyot birlashmasi shifokorlaridan iborat tibbiy brigada tomonidan vatandoshlarimizga chuqurlashtirilgan tibbiy ko'riklar o'tkazish xizmati ko'rsatildi. Aholiga salomatlik ulashish maqsadida kelgan Nukus harbiy gospitali mutaxassislari tomonidan aholi va bolalar uchun beg'araz tibbiy ko'riklar o'tkazilib, tezkor laboratoriya tashxisi, ultratovushli apparat tekshiruvi hamda boshqa shifokorlarning sayyor qabuli tashkil etildi. Tibbiy tekshiruvlar davomida statsionar davolanishga muhtoj bo'lganlarga yo'llanmalar berilgan bo'lsa, qolganlarga tibbiy maslahat va muolajalar shu yerning o'zida ko'rsatildi. Jismonan imkoniyati cheklangan nogiron va keksa yoshdagilarning xonadonlariga borilib, ularga tegishli tibbiy tekshiruvlar o'tkazildi. Inson qadri sarbaland yurtda bag'ri kenglik, saxovat, peshalik, yiqilganni suyash, chorasiz qolganlarga ko'mak berish, nogiron va boquvchisini yo'qotgan o'ksik ko'ngillarga mehr ulashish xalqimizga xos azaliy qadriyatlardan hisoblanadi. Biz bir bo'lsak, yagona xalqimiz, birlashsak vatanimiz shiorasida yurtimiz bo'ylab keng o'tkazilayotgan harbiy xizmatchilar tomonidan saxovat va ko'mak tadbirlari, vatanparvarlik festivallari, xalq va armiya yakdilligi namoyish etilib, armiya va xalq bir tanu bir jon degan ezgu g'oyani amalda ifodalab kelmoqda. Ana shunday xayriya aksiyalari doirasida mahallalarda armiya va yoshlar uchrashuvlari, festival va konsert dasturlari o'tkazilib, vatanparvarlikni tarannum etuvchi kuy va qo'shiqlar, shodon navolar ovul ahli va yoshlarga bir olam shodlik ulashib kelmoqda. Askerlerden kelib konsert qo'yib bermayotganiga juda quvonchlimiz. Bizlar bunday konsertlar tez-tez bo'lib turgan qalaymiz da. Ne bizlarda vatanimizni qo'rqib atgan askerlarga zo'r densaulik tilayman. Hamisha aman bo'lsin. Na mustaqillik bayrami qutlu bo'lsin kirib keltirgan. Darvoqa bugun mamlakatimizda olib borilayotgan islohotlar zamirida yosh avlodni vatanparvarlik, yurtga sadoqat, fidoilik ruhida tarbiyalash kabi olijanob maqsadlar mujassam. Farzandlarimiz hech kimdan kam bo'lmay, kamol topishi uchun barcha kuchlar safarbar etilib, yoshlarga keng imkoniyatlar yaratib berilmoqda. Barchaga assalomu alaykum. Konsert zo'r bo'lib atar. Xalqimizni qo'rqoqchi yoshlar ko'payaversin. Konsert juda zo'r bo'lib atar. Hammaga kelib Nukus garnizoni harbiy orkestri jamoasi ijrosida vatanni madh etgan kuy va qo'shiqlar, o'zbek va qoraqalpoq tillaridagi diltortar navolar vatandoshlarimiz qalbida xushnutlik bag'ishlab, ularning maroqli hordiq chiqarishlariga zamin yaratdi.